musofir yurtlarda yig'ladim ona. Goho, goho sizni eslab yig'ladim yana. Dasturxon ochilar, faizi ham yo'qdir. Sizning mehringiz, faizingiz bo'lakchi. Musofir yurtlarda yig'ladim ona. Ko'zlaringiz yo'limda, intizor bo'lar. Kutarmi deb bolam, tunlari bedorsiz. Onajon, bir tomchi ko'z yoshingizga ham arzimasman. Yana takror duolardasiz. Qandaydir mo'jiza ro'y berib shichoq. Qo'limdan kelsa-yu umringiz qaytarsam. Sochingizda tushgan oqlar o'rniga o'zimning qora sochlarimni qaytarib bersam. Musofirliklarda sog'indim ona. Musofirliklarda yig'ladim.